Dasturimiz davom etadi. Farg'onada jamoat joyida spirtli ichimlik ichib o'tirgan shaxs uni tartibga chaqirishga uringan profilaktika inspektorini do'pposladi. Mazkur holat yuzasidan sud majlisi ham bo'lib o'tdi va qoidabuzarga hukm o'qildi. Muxbirimiz Elyor Ahmedov sud jarayonida ishtirok etdi va voqea ishtirokchilari bilan suhbatlashdi. Tungi vaqtda 5 nafar fuqaro jamoat tartibi uyoqda tursin, karantin qoidalariga ham amal qilmay, mahalla hududidagi savdo do'koni oldida spirtli ichimlik iste'mol qilib o'tirgan vaqtlarida bez maska jamoat joyida ichib turibsizlar dedi. Ichimizdan shu bitta sherigimiz turib, uchastkavoy xodimni telefonini olib yerga urdi. Shundan so'ng profilaktika inspektori ma'muriy huquqbuzarlikni rasmiylashtirishga kirishdi. Bu esa 5 pahlavonning g'azabini keltirdi va turgan joyimizda IIB xodimi kelib, uyga kirib ketishingizni so'radi. Karantin vaqtida yurmanglar dedi. Ozgina gradus bor edi, keyin achchiq usti bir-birimiz tushunmay bir mush ko'tarib yubordim. Siyomka qilgan uchun telefonini olib sindirib yubordim. Afsuslanaman, hech qanaqa nimaga to'g'ri kelmaydigan ishim. Afsuslanaman, hammadan uzr so'rayman, IIB xodimlaridan ham. Mazkur holat yuzasidan Bag'dod tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Fuqaroning xizmat vazifasini bajarayotgan hokimiyat vakilining qonun talablariga faol qarshilik ko'rsatish va xizmat vazifasini bajarishdan voz kechishda erishish jinoyati sodir qilganligi yuzasidan unga nisbatan jinoyat kodeksining 219-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Hozirda fuqaroga nisbatan qamoqqa olish tarziga ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Voqeaning yana 4 nafar ishtirokchisi xatti-harakatlari yuzasidan ma'muriy ishlar bo'yicha Bag'dod tuman sudi tomonidan qonuniy qaror qabul qilindi. Bag'dod tuman ma'muriy sudi tomonidan mazkur voqeada qatnashgan 4 nafar shaxslarga nisbatan ma'muriy ish ko'rib chiqilib, bundan 3 nafar shaxsga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi, 1 nafar shaxsga nisbatan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi.